To'xtang, kirmang. Ha? Tinchlikmi? Syurprizim bor. Voy! Qiz ekanmi? Qiz! Voy, zo'r bo'ldi. Rahmat. Voy! Voy! Voy, voy! Obdaka! Nima bo'ldi? Boshlandi. Voy, nima boshlandi? Narsalar yegyapsan. Tur, tur, tur. Voy, voy, tayyor, tayyor. Kel, kel. Qo'ling ber, qo'ling ber. Chuqur, chuqur nafas ol. Chuqur, chuqur nafas ol, shoshma. Voy, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Narsalarim. Ya, olamiz narsalaring. Sekinroq, chuqurroq nafas ol. To'xta, qaranglar kim bor. Opa, qarang. Qaranglar. Ha. Ehtiyot bo'l, ehtiyot qo'ying, qara. Qaranglar, opa. Hozir men narsalarni olib kiraman. Zo'r bo'ladi. Adasi, Ha, voy, voy, tug'madingmi? Папаша, xotirani bu ushodir. Yana bir hafta 10 kundan keyin kelasizlar. Ha, bo'ldi. Yur onasi, ehtiyot bo'l. Kel. Ha, xotinam, yomon qo'rqitib yubording. Bu ushoq dard ekan. Men doktor bilan gaplashdim. Qo'rqmay bemalol yur, faqat og'ir ko'tarmagin, xo'pmi? Bo'ldi, yot, damingni ol. Bir haftadan keyin yana xabar olinglar dedi. Voy begim. Ha, nima bo'ldi? Ha, nima boshlanadi? To'xta, to'xta, to'xta. Voy. Tezroq bo'ling. Chuqur, chuqur nafas ol. Chuqur, chuqur nafas ol. Kel, shoshma. Qo'lingda, qo'lingda, shoshma, shoshma. Uf, namcha vahima qilasizlar, ey. 3 kundan keyin kelasiz. Aytdim-ku, hali bor edi. Qo'rqitib yubordi-de. Hali bor. Ketaveringlar. Yur onasi, bo'pti. Xo'p, aka. Bo'ling. Turing. Of, nima bo'ldi yana? Bormasak bo'lmaydi. Qayoqqa boramiz yarim kechasi? Voy, yuring. Yot, ertaga boramiz. Bormayman men hech qayerga. Bo'ldi endi. Uylarga borib dam olinglar. Ertaga kelasizlar. Begim, kechiring. Ya, kechirim so'ramang. Michvoz, Mikko, nimali? Nokligi. Men ham ichaman. Man ich. Voy! Voy! Ha, nima? Nima bo'ldi? Nima xohlayotganimni endi bildim. Nima xohlayapsan? Mikko! Voy, shuni yetmaysanmi? Vohliroq blok olib kelib qo'ymayman menga.